Ha, nima ekan? Ko'chib kelingan deyiladi, bo'ldi, Ha, to'g'rimi? ko'chib kelingan, ha? Assalomu alaykum. Hormanglar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Так, санузел i bor. Mebellar ko'rsatib. Mana уже Bitta shuni ko'rib uy egalari уже mana ko'chib kelishibdi. Ha, yopib qo'ying. Hop. Mana O'zi yopib qo'ying. Кухня lari, Кухня lari. chiroqlar bor, a? Ha, hammasi bor. Mana bu yoqda уже Уже спальня lar bular. O'sha, o'tgan safar kirib. Ana bo'lmasa. Oho, mebel texnikalari, hamma narsasi bor. Ha, texnikada ham televizor bor, televizor Xo'p. qo'yilgan. Xo'p, o'tiradigan hol, televizor qo'yilgan. O'tiradigan общий холл, mebellari, konditsioner. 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 Aha. Bu yoqda санузел lar. Санузел. O'sha bu ham xuddi o'sha санузел. Qani? Ana. Zo'r, yaxshi, mana shinamgina уже ko'chib kelib bemalol. Hammasi tayinlashyapti. Aha. Yaxshi. Rahmat. Charchamanglar. Avtomobil qo'yishga joylari bor. Mana bu yerda yana bitta санузел lari bor. Shu shinamgina xonadon sotuvda.